Bizda "Зато man" trendini opa singil versiyasi. Зато man. Зато man kassadan pul o'g'irlab, kursdosh dugonalarimga ziyofat bermaganman. Wow! Зато man 16 yoshimga erga tegmaganman. Зато man erga tegmayman deb onamdan irinka tapichkadan tayoq yeb yig'lamaganman. Xudoyim! 20 yillik voqea. Зато man 5 oylik homilam bilan olimpiadaga, ya'ni voleybol o'ynashga bormaganman. Зато man qalbaki attestat taxlatib o'qishga kiraman deb 2 yil oldin qo'lga tushib sudma sud yurmaganman. Ey Xudoyim! Tergovma tergov. Dahshatli voqealar bo'lgan. Зато man 3 yilga 3 ta tug'maganman. Зато mani qizim bor. Allohning ishiga aralashmang. Sen ham aralashma. Ha, зато man Ozoda Nursaidovani konsertiga borib 25 grammlik tilla trosimni o'g'irlatib, orqalarimni yara qilib kelmaganman. Зато man Shohruxxon konsertiga borib 2 million so'mga radarga tushmaganman. Ey Xudoyim! Зато man Зато man emas, senda kamroq, menda ko'proq. Зато man yoshligimda bitliqqa bo'lib, onamni sochim sirkularini bitta bitta terdirmaganman. Ey Xudoyim, зато man Зато man uyga 10 kunlab ovqat pishirmasdan ko'chada mazza qilib aysha halol ovqatlarni yemaganman. Wow! Bachalarim uyda qiynab bor ovqat pishirib biladi. Ona bar pishirib berish kerak. Voy dod. Зато man Abu Dabiga borib sumkachamni avtobusga qoldirib, singlimni 3 ta остановка yugurtirib, uni toptirtirib, ichini ochganga bittagina tasbehchani olib singlimga bermaganman. Зато man Mana shunaqa azob bergansiz. Shunaqa. Ha, necha kilometr man yugurganman. O'pkalarim nima deydi, uzilib tushaydigan. Зато man Зато man faqat ertaga kechib yig'lab dadam bilan onamga uy bilan mashina oldirmaganman. Shu yeriga tit degan ovoz ketish kerak, man aslida mana shunaqasiga bo'g'ishim kerak. Зато mani opam bor. Sizga opa yo'q. Odamlarga opa yo'q. Зато man singlim bor. Mashalloh. Asalim. Ana deydi. Zo'r.